Hijoblanishga majburmisiz? Har kimni o'z qiyofasi bor. Politsiyani, askarni, ha? Nega bor? Nima degani nega? Farqlash uchun. Ishda ayol ayoldir, erkak erkak. Ahmoqgarchilik. Hijobsiz ayollar shunday erkak hisoblanadimi? Qara, ayol go'zaldir. Judayam. Lekin hijoblanish nima degani? Berkitmoq, ya'ni sir saqlamoq deganidir. Dengizni yuzasida axlatlar yotadi. Chuqurida esa nima bo'ladi? Marvarid, olmos, oltin bo'ladi. Xuddi sen kabi. Go'zal qizim, ayol go'zaldir. Ayolni go'zalligini shunday berkitish kerak, chunki u qimmatbahodir. إلى منتهى فؤاد شغوف.